Assalomu alaykum. Avvalambor, meni ismim Ahmadjon. Bular ismi Abdurasul. Kislofon chaladi. Yoshi 18. Elyor klavishnikimiz. Qalar deyman o'zim. Said Akbar. Yoshi 17da. Men lavashni go'shtida nima qilgan, qiyma qilganman bu. Qassobchilik. Oldin qilganman. Kelar emasman. Ya bir marta qo'y so'ygan, pichoqni o'tmas tomoni bilan so'yib qo'ygan. Yosh bo'lganman u paytda. Qiynab. Jamoa o'zi 2020-yil tashkil topgan. O'zi bular meni o'quvchim bo'ladi ikkalasi ham. Men ukalar deyman faqat. Yaqinda repetitsiya jarayonida urib chaladigan joyim bor-da. Yuzingga urib, o'shani chalgan paytimda rosa kulgili bo'lgandi-da. Hamma bilan kulib, nima qilib kulgili eshitilgandi bu narsa bizga. Bugun bizga hakamlar ha deydi, chunki Bizda shuncha mahorat. Bizda keyingi ishtirokchimiz bor. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Meksikadagi tejerroslar bor, buqalarni mundoq qilib qizil ro'molchasida bundoq qilib o'tkazib yuboradi-yu, xuddi shunaqa. Hozir sahnada shunaqa ish qilasizlarmi yoki raqsga tushasizlarmi? Raqsga tushadigan joyi ham bor. Marhamat, sahna sizga. Hozir latino raqslarini tomosha qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz percussion show jamoasi har xil usullarda baraban chalamiz. Qachon asos topgan guruhingiz? Bizning guruh 2020-yil asos topgan. Umid qilamanki, sizlarda repertuar yaxshi va oddiy baraban chalib bizga usulga tushib bermaysizlar. Kelishdik? Xo'p bo'ladi. Boshlang. Yeah. One, two, three, go! El Pancho. Garajlar. Ko'zgilar.
Juda ham qiziqarli. Men misol uchun maza qildim. Zo'r. Raqqos avjdalar. Raqqos fayz oldilar. Ismingiz nima edi sizni? Said Akbar. Obrazni yoridingiz. Juda yarashibdi. Hammangizga yarashibdi. Nimagadir o'yladim, sizlar ko'proq narsa ko'rsatasizlar, chalasizlar. No, juda kamroq bo'lib qoldi, menga yetmadi. O'sha stolni sal ko'paytirib yubordinglar. Uni ozgina kamaytirib, ko'proq mana bu shuncha harakat qilib sahnaga qo'yilgan instrumentlarni ishlatish menimcha to'g'ri bo'lar deb o'ylayman. Menga ko'proq aynan o'sha stakanlar bilan ishlangani yoqdi. Undan ko'ra siz raqsingizni ko'rganim yaxshi edi. To'g'risida. Sizdan boshqa hech kim o'ynamaydi, raqsga tushmaydi. Faqat siz-a lekin yorvardingiz. Ko'zga qarab qo'yib. Nima qilib qo'ydilar? Yo rostdan ham nima qildilar, yo nima qilib. Men nima qildim? O'lib qolmanda. O'lib qolman deydilar. Ha, zo'r. Bunaqa shouga bunaqa narsa olib chiqish menimcha sal noto'g'riroq, yarkiroq narsa kerak edi deb o'ylayman. O'shaning uchun yo'q. Bugungi chiqishingiz qanaqadir menga yanada nima desa bo'ladi? Katta emotsiyalar berdi. Yanada katta emotsiyalar berdi va mana bu stakan bilan ishlangan nomer ko'proq yoqdi. Men o'ylashimcha oxirgacha mana shu stakanda o'ynashlari kerak edi. Siz ozgina aytdingiz-ku, ko'p bo'lib ketdi deb. Ko'p. Men o'ylashimcha juda ham zo'r va men albatta ha deyman yigitlarga. Ko'rsatuvga xush kelibsizlar. Keyingi bosqichda ko'rishguncha xayr. Gençlar paxta olganlarni aytasizlar.